19-chi sifat. Agar haqiqiy g'ani zotning g'ani bandasi bo'lsangiz, Alloh azza va jalla g'aniyun karim bo'lgandek, siz ham g'aniyun karim bo'ling. Bu qanday bo'ladi dedik? Alloh azza va jalla g'aniyun karimligidan yaxshi ko'rganiga ham, yomon ko'rganiga ham beraveradi. Faqat o'ziga foydasi tegadiganga beruvchi bo'lmang. Yoki faqat bir odam o'larman holiga borgandagina beraman deydiganlardan bo'lmang. Yuqorida ham bunga ishora qildik, ba'zi odamlar shunaqa hozir. Bir odamga yaxshilik qilsa, keyin u odam ozgina o'ziga to'qligini bilib qolsa, bir umr alami qolib ketadi ana shundan. Men bu odamga kambag'al deb beribman, bu odam yurishini qara deydi. Nima qildingiz, siz berdingiz bo'ldi. G'ani odam karim bo'lsa, kimga berganiga qaramaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar, kullu ma'rufin sanatahu ila g'aniyin aw faqirin fa huwa sadaqa. Har qanday yaxshilikni sen qilgan bo'lsang, uni boyga qildingmi, kambag'alga qildingmi, sadaqa bu degan. Oz odamlar bir odamga yaxshilik qilish uchun u odam o'sha yaxshilik qilinadigan odam. O'larman holatda bo'lishinigina istaydi. O'lyapti mana odam, siz keyin beradi. Bo'lmasam ham o'ziga to'qakan deb yuraveradi. Ko'pchiligimiz eshitgan bir hadis bor. Bir odam sadaqa qilaman deydi, bir kun boradi zinokorga sadaqa qilib qo'yadi. Kechqurun uyga tashlab ketadi sadaqani. Ertalab turib hamma gapirib yuradi, zinokorga sadaqa qilib ketishibdi, zoni ayolga. Shunga ham sadaqa qilaman. Yana sadaqa qilaman deydi, bir kun boradi boyga sadaqa qilib ketadi. Hamma ertalab turib gapiradi, boyga ham sadaqa qiladim, boyga sadaqa qilib ketibdi. Yana sadaqa qilaman deydi, bir kun o'g'irga sadaqa qilib ketadi. Hamma gapirib yuradi, o'g'irga sadaqa qilib ketibdi. Keyin odam yana sadaqa qilaman ertaga deb uxlaganda tushda ko'radi, ey inson bo'ldi, sadaqang qabul bo'ldi. Ammo ana buzuq ayol zora shu bilan buzuqligidan to'xtasa, pul uchun buzuqlik qilib yurgan bo'lsa. Ammo mana boy bo'lsa, zora u shu boyligini u ham endi boshqalarga ishlatsa, sen o'shanga sababchi bo'lasan, unga turtki bo'lasan sadaqa qilishiga, sen ham ibrat bo'lasan unga. Ammo ona o'g'ri bo'lsa, pul uchun o'g'irlik qilib yurganda zora o'sha pulni olib o'g'irligidan tiyilsa deydi. Mana shu ma'nolar bor bu yerda. Bir odamga sadaqa qilishingiz uchun uni muhtojmikan, yo'qmikan, tag tubigacha surishtirib keyin beraman deydigan odam bo'lmang. G'aniyan karim bo'ling. Yuqorida aytdik, Alloh azza va jalla sizga shunaqa qilsa yoqadimi? O'lmaguningizcha bermasa. Ular holiga borganingizdan keyingina bersa. Yoqadimi? Hech kim bunaqa emas-ku hozir. Qancha narsalarda Allohdan so'rayapmiz, hech ular holatga bormasak ham Alloh beraveryapti-ku. Alloh g'aniyan karimligidan. Bo'ldi, siz ham shunday g'aniyan karim bo'ling. Odamlarga ular holatiga borishligini kutmang.